Melodiya territoriyasidan 4 qavatli g'ishtli domning birinchi qavatdan 3 xonali kvartiramiz sotuvga chiqyapti. Oshxona qismi uyimizda ikki tomonlama kiraverishdagi eshik qilib qo'ygan, ham podyezddan ham ko'chadan. Огород lar bilan birga oshxona, mana кухня mebel garniturasi аккуратно qilib qo'yilgan. Uyimiz remont qilib tayyorlab qo'yilgan kvartira. Mana bu kirgandan oshxonamizni o'tirib yeb ichadigan joyi ekan. 6 metr balkonli, перегородка ni olib tashlaganlar. Uyimiz egalari uy перегородка larini almashtirib, ular ham uyimizni bahavo, chiroyli ko'rinishga olib kelib qo'yganlar. Asosiy zal qismi qilib qo'yganlar. Zalimizni kattaligini o'zingiz ko'rib o'ting. To'rtburchak katta zal. Uy qilsangiz, ma'raka qilsangiz, ancha muncha mehmonni o'z bag'riga sig'dira oladigan zal qismi, qadrli obunachilar. Mana bu podyezd qismidagi eshigi, mana podyezddan kiraverishdagi eshik. Kirgandan bu tomonda детский комната si. Детский комната si ham аккурат qilib tayyorlab qo'yilgan. Oyoq taglari pol. Bu tomonda asosiy yotoqxona qismi. Bu tomonda esa санузел qismi unitazlari bilan birga. Bu tomonda vanna xonasi. Аккуратный holatda saqlangan mana shu kvartiramiz. Аккуратный holatda saqlangan mana shu kvartiramiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzil: Buxoro shahar, Melodiya restorani territoriyasida, Mezon market atrofida. Kelishtirib, arzon qilib beriladi. Kvartiramiz ikkilamchi kreditga ham beriladi, hech qanday soliqlarsiz.